Instagramda juda ham ko'p beriladigan savollarga hozir YouTube'da javob beraman bitta-bitta. Bu turgan ko'chamiz Santa Monica, Ruskiy rayon imini. Bu yerda restoranlar, ruskiy kutubxonalar, hatto aptekalar, saunalari ham, mana voda spa, ruskiy nimalari ham bor, ruskiy banyalari ichida hammasi ruscha. Hozir kirayotgan yerimiz esa market ichida aptekasi ham bor. Hozir ko'rsatib beraman. Mana har xil o't bo'lanlar. Endi alohida apteka emas, magazinda ichida xohlaganingizni topa olasiz deb ayta olmayman, lekin baribir первый необходимость shamollashga bo'lmam. Endi kelganlar hali amerikan dorilarini unchalik ham tushunmaydigan bilmasangiz juda ham qo'l keladi. Hamma narsa bor. Bugun uyda Amirxon yo'tal turibdi, Amirxonga hozir mana yo'tallarga qarshi siroplari bor ekan, shuni olish uchun kelganman. Havo kechki payt salqin, kunduzi issiq bo'lgani uchun salgina bolalar shamollab qoldi. Va dorilardan tashqari esa bu magazinda produktlar, oziq-ovqatlar bo'lib ham hammasi ruscha tushunarli. Mana selyodkalar, sirlar hammasi ruscha yozilgan. Bilmagan odam menimcha amerikaligini ham bilmas, sezmasangiz kerak. Так, va bu yerda mana ukrainaliklarning eng yaxshi ko'rgan narsasi, qishda yeydigan salalarigacha bor. Ko'p narsasi o'zi shu yerda tayyorlanadi, skvaddan olib kelib. Va hozir esa oziq-ovqatlarga o'tamiz. Ko'rsatib beraman. Bu yerda esa zamorojenniy ejerikalar. Mevalar narx-navosi 1 pound 450 grammi 1 pound deyiladi, 2 dollar 1 dollar 99 sent. Bu yerda xol mevalar, o'zimiz sevib iste'mol qiladigan siroklar. Hozir olamiz. Kindirlar, suv va sut mahsulotlari. Bular ham hammasi mana tvorog, smetana, masla, prezident. Hammasi ruscha kefirlari. Tort. Si izyumim, mini suxariki mana. Hammasi ruscha. Shuna qilib endi kelganlar yoki o'zini narsasidan boshqa narsa yegisi kelmaganlar qiynalmaydi Amerikada ham. Hamma narsani topsangiz bo'ladi mana. Quruq choylar, ko'k choy. Mana ko'k choy, qora choy va har xili bor ularning ham. Quritilgan mana shukovnik. Qo'riq qoqi deydimi? Turshik. Samarqandchasida aytganda mana qo'riq qoqilarigacha kofila. Hamma absolyutno hamma narsani topsangiz bo'ladi. Pripravalar. Va yog'lar mana. Rodasinch. Endi boya aytganimdek, endi kelganlar uchun juda ham katta buni foydasi. Angliski bilmaydi, qayerdan nima olishni bilmaydi, tushunmaydi, perevod qila olmaydiganlarga mana unlar, shakar, lekin unaqa katta emas bu magazin. O'ziga kerakli narsalarni olib ketasiz. Tarvuz, bodring, oq sabzi, sariq sabzi faqat bizada juda ham kichkina, juda ham redka uchraydigan sariq sabzi. Bu yerda uyda bu narsalarni, bankalarni qishga yopishga sharoit yo'q. Menimcha уже hammamiz esimizdan chiqib ketgan bu narsalar O'zbekistonda qilardik, lekin magazinda tayyor mahsulot hamma narsa bor. Xohlagan kabachkovi ikra, baklajanovi, qizil qora hammasi. Закруткаларни ҳаммаси бор, бодринг, ҳаттоки mana баркларни ҳам. Кавардак.
qilmoqchi bo'lsangiz, mabodo bankida tayyor yopilgani bor. Krevetkalar, muzlatilgan baliqlar, bu yerda esa tayyor salatlar. Salenilar, salatlar, shirinliklar, halva. Kim? Малина, $2.99. Два газета варнана, русские газета вар. Бульвар города. Бердахана сапсейс булат, озбекирели. Настала. Свежие газеты, журналы, норлы, лайкенды, ваши рандисты. Хулас, Америка, кемохчи бугелла, хиналы, холамызмы, йогмы, деп қорқып тұргелла. Қорқымастан, шахтам қадамлар билан келуверилар. Америка сіләні худды өзлары сүйләрізді. Қарындашларыз күту агенде, күту алады. Ана, қысқа гіне, магазинымыздан ва дарыханадан сізге обзор. Бонус. Казачка, манге шоколад подарка қылды. Магазинымыз реклама қабергені сүшіндіп. Маликин реклама қыладыған еш нәрсе айтмайганды. Мана мечта магазины. Реально нәрселі олып, то видео қыгенімче, продукты сатып ойгенімче кетішімді манге шоколад подарка қылды. Мелочь, но приятно.